Inson zoti umr bo'yi mehnat qilib, orzu havaslari ortidan yuguradi. Oila, farzand, ro'zg'or tashvishlari. Yillar o'tib qo'l oshga yetay deganda esa 2015-yilning 2-mart kuni o'zbek san'ati katta yo'qotishga uchradi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekiston teleradio kanali suxandoni Rahmatilla Mirzayev 2-mart kuni tong saharda uyidagi qotillik sabab 61 yoshida olamdan ko'z yumdi. Suxandon poytaxtdagi Minor qabristoniga dafn etildi. Bu yo'qotish nafaqat marhumning yaqinlari va oila a'zolari, balki minglab muxlislari, teletomoshabinlarning ham ko'nglini larzaga soldi. Eng yomoni, bu qotillikka sababchi bo'lgan inson uning o'z pushti kemaridan bo'lgan o'g'li bo'lib chiqdi va u ayni damda sud hukmi bilan 18 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Qotillik sababini bilish maqsadida uning hayotidagi yaqin insonlaridan biri bo'lgan xonanda Alo Rahimovani suhbatga chorladik va ijodkor bilan qizg'in suhbatda bo'ldik. Tushunmayman, nimaga shunaqa savol berasizlar? Men shu mana siz ham endi shularni bittasida Alo Rahmatullaga hech kim bo'lmagan, hech kim bo'lmagan. Men o'sha kirib borgan to'yxonalarga kirsam, jinnimi deyshardi. Bitta depressiyadan chiqmasdan yangisi kirib ketganmanman. Dasturxonimizda choyimizni, ovqatimizni yegan odamlar meni yuzimga qarab, "Alo, anta yurgan ekanmi gangada? Hozir ko'rib qoldim-da, mashinada o'tib ketyapdim." 60 mingmi, 80 mingmi, ularning stavkasi bor ekan. San'at shunaqangi arzon bo'lib ketgan. Rashq qilmagan erkak, erkak emas, o'sha 100 dollari masanga beraman, uyda o'tirasan deb qolganlar. Turmush o'rtog'ingiz bilan bilasizmi? Bir tanujon bo'lib ketar ekan sizda. O'sha men hozir shunaqangi sog'inaman, menga taskin berardilar. Men yolg'izman, juda qiynalaman men. Men shu bergan savolingizdan men 4 martacha qochdim, siz yana shunga olib kelyapsiz, Nargiza. Shunaqangi yolg'on guvohliklar bergan odamlarni ko'rdim men sud jarayonlarida. Optakam rahmatli. Barcha-barchaga xayrli oqshom. Sizlar bilan g'oyibona bo'lsa-da uchrashib turganimizdan baxtiyormiz. Bugungi suhbatdoshimiz xushovoz xonanda, El Ardog'idagi ijodkor va biroz tanaffuslar qilgan ijodkorlik. Yaxshigina tanaffuslar qilgan ijodkor Aloxon Rahimova. Assalomu alaykum, Aloxon. Assalomu alaykum. Muvat video studiyasiga xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Aloxon, odamlarni masalan, har bitta suhbatdosh kelishidan avval odamlarning fikrini o'rganamiz. Chunki o'zimiz bilgan savol bilan hadib san'atkorga murojaat qilaversak, baribir odamlarni qiziqtirmasligi mumkin-da. Alo Rahimovani ikkita narsa qiziqtiradi. Ikkita narsa Alo Rahimova haqida tasavvur qoldirgan. Birinchisi o'sha Andijonim, keyin Otmagay tong qo'shiqlari bo'lsa, o'sha paytda eng zo'r xonanda deb bilishsa, undan keyingi qiziqishlar aynan turmush o'rtog'ining o'limi sabab bo'ladi. Ya'ni aytmoqchiman, mana shu ikkita sabab bilan Alo Rahimova deganda odamlarning xotirasida qandaydir bir xotiralar, tasavvurlar paydo bo'ladi. Turmush o'rtog'ingiz haqida yuqorida ham aytib o'tdingiz, unchalik gapirishni istamayman Nargiza deb. Lekin baribir odamlar qiziqadi shu narsaga. Nega unday bo'ldi? Nimaga bunaqa bo'lib ketdi? Balki oddiy boshqa sohada faoliyat yuritadigan insonning hayotida bunaqa voqea bo'lsa, avvalambor insonmiz, ta'sir qiladi, lekin san'atkorni, ilmli insonni farzandi shunday qilgani tasavvur qilib bo'lmas hodisa. Baribir savol berdingiz-a menga. Ilojim yo'q, baribir odamlar kutadi bu narsani. Menga juda ham qiyin bu. Avvalambor Xudo har bir insonni yashab shu o'tish kerak bo'lgan umrini Allohim o'zi belgilaydi. Endi o'zini farzandi degan kelsa, keling shu haqida men gapirmay. Chunki meni farzandim emas. Juda ko'p odamlar meni ham farzandi ham deb gap bo'lgan ekanda, Aloni farzandi shunaqa qildi deb. Endi men bu temada juda ham ko'p intervyularda gapirdim. Kimgadir yoqdi, kimgadir yoqmadi. Ə
Men bitta narsani bilamanki, kim nima desa desin, men juda ham baxtli yashaganman. Juda yaxshi ko'rganman. Men yaxshi ko'rilganman hamda yaxshi ko'rganman. Juda ham Allah rahmat qilsin. Bitta farzandim bor mana bular bilan. Xuddi adasini o'zi bilasizmi? Xuddi qizim adasini o'zi gapirishlari. Men qizimni ko'zga qaraganda rahmat tilaganmi ko'ziga? Ko'zini ko'raman. Mana 22-sentabr kuni tug'ilgan kunlar bo'ldi. Har yili shu tug'ilgan kunlarda, hayitlarda sog'inganimizda borib qabristoniga borib gaplashib kelamiz-da, bilasizmi qizim nima deydi? Hayajon, siz sekin yurib turavering deydi. Men qolganimdan keyin men sekin xo'p-xo'p qizim deymiz, duoimiz qilamiz, tilovatimizni qilamiz. Men ketganimdan keyin ham qolib adasi bilan gaplashadi-da shu qizim. Keyin bir kun so'radim, nimaga mani ketavering deysan deysan, o'zing qolasan desam. Chunki adam o'ziga gapiradigan gaplarim bor, deydi. Nimaga menga gapirgan kelmaydimi? Yoki men urushib, seni so'kkanlarim adenga yetasanmi deb qolaman, deydi. Men endi ham ota ham onani o'rnidaman-da men. Qismini juda qattiq ushlayman. Qattiq ushlashga harakat qilaman, chunki hech kimga ishonmayman, qo'rqaman. Chunki juda yomon narsalar bo'ldi hayotimda, mana bilasizlar. O'shaning uchun men yo'qotish degan so'zdan o'zidan yomon ko'raman. Yo'qotish degan narsani yomon ko'raman. Yo'qotish juda ham qo'rqaman men. Yaqinlarimni yana yo'qotgani qo'rqaman. Chunki meni ota-onam pachta 1 yilda olamdan o'tishganda men bormanku, men bormanku. Lyosh, alo, Lyosh deb qo'yardilar. Lyosh, men bormanku, men bormanku deb. Endi ota-onangiz ham o'zi o'z yo'lida ota-ona bo'lar ekan-u, turmush o'rtog'ingiz bilan bilasizmi? Bir tanujon bo'lib ketar ekan sizda. O'sha men hozir shunaqangi sog'inaman, menga taskin berardilar ota-onam o'tganda yoki bir nimadandir xafa bo'lsam, nimadandir bir xursand bo'lsam ham adasi, adasi deb yig'lasam ham adasi qilardim, xursand bo'lib kelsam ham adasi qilardim. Hozir menga juda ko'p yetishmaydi shu narsalar. Men juda men yolg'izman, juda qiynalaman men. Qizim, farzandim bor, opa singillarim, jigarlarim bor, ularga aytasiz. Lekin o'sha o'zingizni bir yostiqqa bosh qo'ygan yaqin odamingizga u mehrni hech kim bera olmas ekan. Aytdim-ku, ota-onaniki boshqa bo'lar ekan, jigariki, farzandiki boshqa ekan. Lekin birga yashab o'tgan umri yo'ldoshingizni o'rni juda katta bo'lar ekan. Juda ham bilinar ekan. Alloha, bu savol aynan u insonga yoki ularni atrofidagi insonlarga emas. Mana siz ham farzand tarbiyalayapsiz, men ham farzand tarbiyalayapman. Farzandni bunaqa o'zgarishiga nima ko'proq sabab bo'lar ekan? Mana onalar uchun bir o'zingizni hayotingizda nima deydi? Misol qilib ayting. Nima sabab bo'lar ekan shu qadar vahshiylikka? Nima undar ekan? Har holda biz bilamiz, Rahmatilla Mirzayev rahmatli juda ham birinchidan adolatli inson edilar. O'lganlaridan keyin bu narsani juda ko'pchilik aytdi. Adolatli inson edilar. To'g'ri, hali jiddiylik bor edi, lekin mehr ham bor edi u insonda. Jiddiyligi ham o'z yo'lida, hazilkashligi ham bilasizmi? Shunaqangi shoshib yurardilarki, misol uchun Nargizaxon siz ko'chada ko'rdingiz. Shu ko'chada bir kampirlar yo bir issiqda yo bir yomg'irda kim yoshmi qarimi kimdir turgan bo'lsa ham to'xtab olib ketardilarda. Men bir paytlar nimaga unaqa qildingiz deb qolardim, yoki bu odam bu narsani mandan boshqa ko'rganlar ham aytib qolishgan. Voy, rahmatillajon, shunda turuvdim mani mashinada olib ketib shunda ishimga tashlab qo'ydi, yoki bo'lmasam shunda bog'chaga tashlab qo'ydi. Shunaqa ajoyib inson, shunaqa ajoyib. Nega farzand birdan o'zgaradi, aloqa? Keling shu savolga oydinlik kiritaylik. Nima? Farzand nega o'zgaradi? Farzandni mana shunaqa bir ruhiyatga tushib qolishiga nima sabab bo'ladi? Men shu bergan savolingizdan
Man to'rt martacha qochdim, siz yana shunga olib kelyapsiz-a, Nargiza. Yo'q, ularni misolida emas. Biz umumiy qilib aytaylik, nega to'g'risi endi boshqalardan kutish mumkindir, lekin o'z farzandidan ota-ona uchun bu narsani kutish? Bilmadim, bilmadim. Bu so'zingizga men o'zim ham haligacha javob topolmaganman, Nargizaxon. Bu hech kim boshiga solmasin. Hech kim boshiga solmasin. Lekin yana bitta narsa bor-da. Ko'zing bilan ko'rmaganga, ko'zing bilan ko'rmagan narsaga men ishonmayman. Lekin ishonmas, ishon 50ga 50 manda. Chunki ishona olmayman-da chunki. Qanday unaqa bo'lishi mumkin? Ishona olmayman. O'shaning uchun biz endi ota-onalarimiz ko'zing bilan ko'rib, quloqing bilan eshitmagan narsanga ishonma deb o'qitirib kelishgan. Shuning uchun mayli hammasiga Alloh guvoh. Boshqa hech narsa gapira olmayman bu temada. Abu Tasomov rahmatli, ular ham o'tib ketdilar. Qarang, sizlar bilan juda yaqin bo'lganlar. Endi Abu Takam bir dunyo bo'lganlar. Bilasizmi? Rahmatilla Mirzayev bilan necha yillik do'st bo'lgan ekanlar, qadrdon bo'lgan. Albatta, biz oilaviy bordi keldimiz bo'lgan Abu Takam bilan. Abu Takam ham mana boshimdan o'tgan narsani bilasiz. Birinchi oilasi bilan menga taskin bergan, menga ma'naviy yordam bergan, menga shu moralli yordam berganlardan shu Obitakam Asomov oilasi, Obitakam o'zlari bo'lardilar. Obitakam rahmatli. Qizimmi? Bu mani qizim. Men 3ta qizim bo'lsa, 4ta, 4-tinchisi bu. Men o'zim turmushga beraman, o'zim chiqaraman qizimni dedilar. Qizim ham juda yaxshi ko'rardilar. Yasmina. Здравствуйте, дорогие гости. Я хочу поздравить своего самого лучшего дедушка. Он у меня самый один и лучший дедушка в мире. Поздравляю вас с днем рождения. Ой, молодец! Молодец! Обтеке мама, уткенде, кызым яна депрессияга түшүп калды. Аяжан, обыт дода дырды. Obitakam shundoq o'tirardilar-da, eshitardilar-da sizni. Menga juda ko'p katta yordam bergan Obitakam. Oxiratlari obod bo'lsin. Mani haligacha Obitakam oilasi bilan bordi keldim, uzilmagan. Doim bir-birimizga Dilfuz opam bilan taskin berib kelamiz. Ajoyib odam edilar. Obitakam bilan o'sha men chiqqan davrlarda mana konsertlarda birinchi mana debyutim bo'lgan Obitakam konsert Obid A teatrida har kuni har hafta to'ylar bo'lganda bo'lsa har kuni 3-4tadan ham 4-martadan ham ko'rishardik. Qolgan paytlarda uyda xonadonlarimizga borib bir-birimizga mehmon bo'lib hayit, Arafa bayram kunlari, yangi yillarda birga bo'lardik. Obitakam mani shu jigarlarim qatoridagi akalarimdan edi. Oxiratlari obod bo'lsin. Ilohim. Mana shunaqa boshingizga ishlar tushgandan keyin, aloqa men o'sha boshingizga ish tushganda, yaxshi kuningizda bilinmas ekan, boshingizga og'ir kulfat tushganda, do'sti, atrofdagi ulfatlarni, kimligini yaxshigina elaydan o'tib qolar ekan. Bu masalan sizga qorningiz to'q, ustingiz but, lekin moralli poddershka degan narsa juda katta. Inson hayotida bu hech kim boshga solmasin, hech kim boshga solishini xohlamayman, lekin boshga tushganda bu tog'lar qulab ketar ekanda, sizga shu ikki og'izgina bir shirin gap yo bir sizga taskinga zor bo'lib qolar ekan odam, taskinga zor bo'lib qolar ekan. Bunda men juda ko'p o'sha ulfatlarni o'zgarganini ko'rdim, men Nargizaxon oqni qora deganlarni ko'rdim. Hammasini Allohimga kifoya qilganman. Shunaqangi yolg'on guvohliklar bergan odamlarni ko'rdim men sud jarayonlarida. O'zing topib, o'zing qurgan uchastkalarga,
o'zingni topib, o'zingni mehnating ketgan narsalarni a'lo aloqasi yo'q. A'loni umuman a'lo hech kim emas. A'lo rahmatullaga hech kim bo'lmagan. A'lo rahmatullaga hech kim bo'lmagan, hech kim bo'lmagan. Shunaqangi xunuk narsa, xunuk so'zlar bilan meni atashgan. O'sha uyimizga kelib, tuzimizni yeb, dasturxonimizda choyimizni, ovqatimizni yegan odamlar meni yuzimga qarab hammasiga Allohga kifoya. Ular ham farzand boqyapti. Mani Xudoyimdan boshqa ota-onam o'tib ketgan, mani yaqin odamim, umr yo'ldoshim o'tib ketgan. Jigarlarim bor, bitta qizim bor. Ularni hammasini Allohga kifoya qilib qo'yganman. Allohim o'zi ularga jazolamasin. Allohim o'zi ko'rib turibdi. Allohga kifoya hammasi. Aynan mana shu voqealar sodir bo'lgandan keyin kuchli depressiya holatiga tushib qolgan ekansiz. Albatta. Bitta depressiyadan chiqmasdan yangisiga kirib ketganman men. Men juda yomon bo'lganman. Nima bo'lgan o'shanda Alo opa? Men ayol hamkasblaringizdan eshitganman. Keyin o'shanda aytishgandi. Qayerga borsak, yuring, yuring, birga yuring bizlar bilan, davramizga kiring. Yo'q, istamaydi. Ayol shunaqa bo'lib qoldi. Shunaqa bo'lib. Biz majburlab uyiga kelib, yuring Alo opa deb olib ketdik. Men juda minnatdorman. Umidaxon bir hamidi vasinimiz. O'sha bir paytlarda chiqqanmiz. Opa, opa, opa deb meni juda ko'p joylarga. O'sha bilasizmi Nargiza? Men o'sha kirib borgan to'yxonalarga kirsam, jinnimi deyishardi. Kirib yig'lavoraman, chunki men Toshkentni yurgan ko'chalarimda, kirgan to'yxonalarda faqat bular bilan kirganman men. Bular bilan yurganman mana hozirgacha. Men o'sha bir darvesh bo'lib qolgan deyishganman. Turmush o'rtog'im, rahmatullakingiz bilan kirardim. O'sha yakkasaroyga bir to'y bor. Bir san'atkorimiz to'yiga bor. Kiraman, san'atkorlarni ko'raman. Men ularni ichidan qidiraman. Yo'q. Birga kirib borganman. Ularni ko'rsam ko'zimdan yosh oqib, ko'zimdan yosh oqib. Bu narsadan chiqib ketishi o'zi bo'lmadi. Urishardi, yaxshi gapirardi. Umida, mana ko'p qizlarimiz, mana san'atkor sidalarimiz. Bular hammasi menga moraliy poddershka berishdi. Menga juda bir marta kirib borgan joyimda yig'ladim. Ikki marta joyiga kirib borganda gaplarim pointar-sointar bo'lgan. Endi ular hammasi ko'rgan, boshimda o'tgani bilib turibdi. Opa, opa qilib juda ko'pchilik menga san'atkorlar menga juda katta poddershka berishdi. Mana bir gap dugonalarimiz bor, singlarimiz bor. Mana Umidaxon, Gulsana, mana Xulkar, yana mana Dilso'z Dilnoza ismi Aminova juda ko'p san'atkorlarimiz mana Ziyodaxon bular hammasi menga Malika Egamberdi va opa opa qilib meni hurmat qilib bulardan hammasidan minnatdorman. Mana shu katta-katta depressiyalardan chiqib ketishga shu baribir san'atkorlarimiz, san'atkor opa singil opa uka aka-ukalarimiz menga juda ko'p ma'naviy poddershka berib, taskinlan berishdi. Behisob shukr aytaman. Ularga rahmatlarimni aytaman. O'z minnatdorchiliklarimni bildiraman. Alo opa, oydinlik kiritib o'tmadingiz. Nega depressiyadan yana depressiyaga tushdingiz? Nima hayotingizda shu qadar? Chunki bilasizmi, tergov jarayonlarida men juda ko'p qiynaldim. Mana qizim bilan undan keyin meros sudi boshlandi. Meros sudiga o'zlari ariza berib turib, meros sudiga a'lo ariza bergan meros talashyapti degan gaplar gapirishdi menga. Ha bor, ahmoq, sen jinnimisan? Ja senga qiziqtirgan bo'lsa bor, ana o'sha qog'ozini ko'rsatgin. Meros talashib kim ariza yozgan? Kim orqasidan qatnab yuribdi? Ko'rdingizmi? Shunaqa narsalar. Bular hammasi menga ko'p tuhmatlarga qoldi. O'sha aytayapman-ku sizga bir so'z bilan aytganda qora narsa, oq narsani qora deyapti-da, Nargiza. Mana turibsiz. Ana o'sha oq turgan oq rang qora deyapti. Ha, qora deyapti. Meni ham qora degin deyishyapti. Men qora ham demadim, oq ham demadim. Allohim o'zing nimani xohlasang shu dedim. Allohni o'ziga kifoya, Allohni o'ziga tashlab qo'ydim hammasini. Men narsa ham talashmadim. Men butun boshli farzandimni otasini men yaxshi ko'rgan insonimni yo'qotdim. Nima qilaman men narsa talashib? Men narsa ko'rmaganman. Nargiza, vaholanki men hozir gapirib o'tiribsiz. Hamma aytgan deb
Алиге Сулайма өліп девлер құтырды деген нәрсе болды да? Шын. Чынарлы. Алопы, бұндан кейін, мана, қазизам санаткор бұрыштық, ану, үч құллары бар. Албатты. Сізілі епті. Қазизны, бәлкі, өзіз көрмеген, сізді арман болып қалды санаттегі көп чехатлар. Чүнкі сіз қатар концертлер берішіні арзу қылардыңыз, клиптер олышыны. Афсус ке бұлар ройопке амалге ашмады. Бәлкі бұяғыге қызызден маңш арзуларызны ройопыны күтәрсіз. Енді бойы юқарды айтып өткенде, она сұфатыда санаткер болышыны, яш көрімен, арзу қавас қылама, айол санаткер сұфатыда бұ кәсіп қиыншылық. Ойлы езді тіншілік, хатыр жәмлік бұмейді. Нема да сам екен. Мәңге бір күн үшінің қасавар беріп қолышты. Сұғат кейчір, а, бір 7-8-лары деді. Құт үшінің қа, немаге санаткер, айла білен санат, апкет өрмейсімі бір ат оласы, қанаға қарес мүнге? Йоғы дедім. Мәне қаға сұғат нетчі болды дедім. 8-9. Хазу ақат, 7-ярым етті, кечке ақат бей. Мән мәне отырымман күсіз білен дедім. Бұ қанаға айла білен санат тең апкет үш дедім. Қарап тұрыпты. Түшіндіз ме мәне дедім? Мәне қарай? Тоғыр ма? Мәне сізге определенный іш вақтыз бар. Мысал үшін, ертелеп 9-дан сағат 5 кече. Санаткері ке, чегер алам мәген. Чегер алам мәген. Мән ұшан үшінім, ұша фарзандым ма, тоғыры, енеге пұлыны берсейіз қарайды, енді опа сингіл, она із боса, она із қарайды. Мәне онам қары боп қоген. Үнді ұша пайтта бір яшлігіні көрген, онам кейін вафат еткерлі, онам әнжанда тұрып, мәні қанықы боламге қарайды. Опам, мәні боламге қарасы, ұзыны барлары, ұзыны айласы, ұзыны іші. Қанықасыке санат білен, немәні, тен ап кетіші мүмкін. Мән шынарсаны түшімей мәні, мәге шынақа савалы бересілі, мәні сізам енді шынаны біттесті, Нұманыям? Ойланы. Ойланыям. Бір марамды ол. Бекерлеріні 5-тасыны мәс, 500-тасыны айткен деген болардым деген гәпімге өзі қанчы дәкке іштім мән. Бәз бір санаткерлерді. Санаткері вақтыны чек-чегересі ек. Еттіліп, 7-ге сөмке десе ем кеті ұрады. Саат 1-ярымге. Біләсің, еңгіл сөмкелерді саат нечелер кече қап кетеміз? Тон кече. Еттіліп кече қап кетеміз. Тоғыры, бұ енді, мәселен, ойда бітті болмайды кү, оша сөмке. Өші той, айда бітті болмайды кү, ха бір күні тоғыры, аммәңге, қаланге, енегеге ташап кетші. Бұ қар күні кү. Мән шу қызымы, асаси сабаплардан бірі шуямды. Мән қызым қатке ташап кетемі, кемге ташап кетемі. Мән қорқамын, хеч кімге ішан армеймін. Барып ташап кеткен күллері мән болды, сүйімкеге өтті бұтті. Аны өші пайтты қана қамана. Қазір күндіз екен, сіз білен беймалау сұбат қылып отырма. Яки сұдырап етелеп бүйрема. Немеге, о қызым сарсан болып бүріш кереймі? Мен білен сүйімкеде, ят ойды. Шо сабаплар. Чынарлы. Бұ енді қамма қарқыл қарайды. Қамма өзіні қарачы білен өлчейді де бұ дүнияны, бұ қайатыны, өзіні айласыны, кечінмелеріні, айласыны, дымаларыны де. Чынарлы. Демек, мән фікриздан ұқтым ке, мен енеге бөгендейім, бошқа шарт-шарайты мүкеммал бөгендейім, онаны ұрны сезілмей қолады фарзандылар қайады. Балылар оны мекреге зар болады, онайын фарзанды ге бар соғынып мекреге зар болып қолады. Үші, сіз білен, адды бір аялы, адды бір она білен фарзанды қайатыдан мұтлықа бошқача болады. Кем көрады онаны? Мәселі, өші дәрсіні сіз қылдырасыз ә, оғылыңызды. Оны кім қылдырады? Өші енегесі қылдырады. Мысал үшін, мысал үшін. Енді, лекен бүнге тоғыры лекен санаткер, өші нәрсәліге тойген барыш керек, кәнсетген барыш керек, пүл топыш керек, ижадыге пүл керек, мысал үшін. Бұям, құлдаса кәм айтмақ үшімен ке, айал санаткер сұфатыда қоқыламаген болардым. Шүнче еллік танафусының сабабы. Аллахан Рахимова бір пайдылар біз ұпайдыда болы едік. 1993-1996 елдерді ең гүлләген дәвірләр еді.
Ammo sizda juda uzoq yillik, salkam 20 yildan ortiq tanaffus bo'ldi nazarimda. Albatta, juda to'g'ri topdingiz, hattoki yillarni ham, chunki o'sha o'zingiz hali yoshlikda ko'rib yurgansizlarda biz ijod qilib yurgan paytlarimizni. Albatta, endi 20 yil tanaffus bo'ldi ham deb ayta olmayman, lekin men mana hozirgacha O'zbekiston davlat filarmoniyasida xonanda sifatida faoliyat yuritib kelaman. Endi ko'proq bilasizmi? Buni kim qanaqa tushunadi, Nargizaxon? Men kechroq farzand ko'rganman. Yoshim почти 37 yoshga, yoshimda 36 yarim yoshimda shu qizimni dunyoga keltirganman. Asosan asosiy birinchi sabablardan biri shu qizimni tarbiyasi, qizimni katta qilib, boqib katta qilish. Lekin endi tasavvur qiling, yoshlikda masalan bolani tug'asan, opang, xolang, mana ayniqsa biz san'atkorlar yoki bir enagaga berishadi hozirgi kunlarda. Men o'sha narsani xohlaganman, xohlamaganman, to'g'riroq xohlamaganman, chunki o'sha farzandimni shuncha xudodan so'rab tilab olgan farzandimni o'zim ko'tarib, o'zim katta qilib, o'zim o'sha hali bilasizmi, chaqaloq shu bir oylik bo'ldi, ikki oylik bo'ldi deb qolamiz, uch oylik bo'ldi. Haftasiga o'zgarardi-da uni qiliqlari, uni gaplari. O'sha birinchi oyoq qo'yishlarni o'zim ko'rgim kelgan, tishlarining chiqishini asosan shu farzandimga tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lganman. Keyin farzandim 3 yoshga kirgandan keyin yana O'zbekiston davlat filarmoniyasiga ishga qaytganman, ishlab kelyapman. Lekin ko'proq nimaga ko'rinmaysiz? Bu savolni menga nafaqat siz, juda ko'p o'sha hozirgi yoshlar emas, albatta hozirgi yoshlar meni tanimaydi. O'sha o'zimizni davrimizda har bir san'atkor o'zini bir davri bo'ladi-ku, bir qanaqadir ijod mahsulini juda gullab yashnagan payti. Ana o'sha ko'p muxlislar, meni taniganlar, tanib qolganlar, nimaga ko'rinmaysiz televizorda? Yo'q, televizorda ko'rinib turibman. Qanaqa ma'noda? O'sha qaysidir kanallar, mana sevimli Zo'r TV yoki Milliy TV kanallari chaqirishadi konsertlarga. Shu siz bilan intervyu qilyapmiz, mana shunaqa suhbatlarga chaqirishadi, bajonidil hech qachon yo'q demaganman. Eslashganiga xursand bo'lib, rahmatlar aytib, minnatdor bo'lib borib kelaman. Endi nimaga ko'rinmay qoldingiz deganda, Nargizaxon, mana shou biznesni juda ham yaxshi tushunasiz. Hozirgi san'atkorlar mani nazarimda bu, mani qarashlarimda bu. Mani nazarimda shu endi men hozir yoshim 52da. Men ham o'z davrida o'sha ashularni aytib yuryamiz, lekin bizi paytimizda unaqacha san'atkorlar televizorga, radioga pul to'lash degan narsa bo'lmagan. Biz qo'shiqlarimizni qaysidir bir qo'shig'imiz ma'qul bo'lsa, o'sha kanallar bu paytda O'zbekiston kanali, Toshkent kanali hamda Yoshlar kanali, Omad studiyalari bo'ladi o'sha paytlar. O'zlari chaqirib shu ko'rsatuvga shu qo'shiqingiz bilan kelib keting degan bizga takliflar bo'lar, shunga borardik. O'shancha televizorda ko'proq chiqib turgan bo'lsa kerak edi. Lekin u paytda hozirgini singari haligi otangni sot, onangni sot ashulachi bo'lmasdi-da. Sanoqli qo'shiqchilar bor edi, keyin professional san'atkorlar ko'p edi. Nimaga hozir yana boshqa yoqqa aylan, boshqa savol bilan savol bergan savolingizga sal aylanib uzoqroqdan olib kelyapmanki, o'shaning uchun hozir u paytda shunaqa edi, faqat o'sha to'yga borsak ham biz o'sha paytda unaqa telefonlar ham juda juda ko'p, unaqa nima deydi, ommalashmagan. San'atkorni to'yga chaqirsa yo bir yaxshi kuniga chaqirsa ham qidirib o'sha viloyatlardan, o'sha qishloqlardan kelib qidirib, televizorni qatlardandir qidirib topib olishardi san'atkorlarni u paytlarda. Bu hech kimga sir emas. Lekin hozir shunaqa bo'lib ketganki, hozirgi san'atkorlar boya aytib o'tdim yuqorida, mani nazrimda, mani qarashlarimda faqat shlager bo'lish kerak qo'shiq, o'ldim kuydim bo'lish kerak, hamda hamma televiziya kanallarida hamda hamma radiolarda qo'shiq promo deb qo'yishadimi? Aylanish kerak. Bu hammani qulog'iga hali dazmol qo'ysa ham palonchi chiqdi bo'lish kerak edi. U qo'shiq yaxshimi, yomonmi, kechirasiz-ku, hamma televiziya, hamma radio qayerga borsangiz, o'sha bitta qo'shig'ini taytum lalalum lalalum bo'lavergandan keyin xohlaysizmi, xohlamaysizmi, bu
психологический одамни кулагига нима бўлади бу? Таниш қўшиқ бўлади. Унга холасангиз, холамасангиз ўйнингиз. Энди бу ҳамма санъаткорларни, ҳамма қўшиқларни назарда тутаётгани йўқ. Буни тўғри тушунасизлар, муҳтарам санъаткорлар, муҳтарам устозлар, муҳтарам санъат, ҳақиқий санъат шинавандалари, шуни ҳам айтиб ўтдик. Шунинг учун ман mana 20 yildan beri ko'rmadingiz deganingizga men chunki 20 yildan beri salkam 20 yildan beri to'yga ham bormayman. Televiziyalarga, radiolarga chiqishga imkonim bo'lsa-da, yana qaytarib aytaman, imkonim bo'lsa-da, lekin ehtiyojim yo'q u. Ehtiyojim yo'q. O'sha kanallarda meni qo'shig'im har kuni pul to'layman, ha, misol uchun qaysidir ma'lum bir pulni to'layman. Yoshlar kanali qo'yadi, kim o'sha Kamayfay milliy kanal o'zini ma'lum pulini narxini to'lab qo'yasiz, keyin sizning qo'shig'ingiz efirga ketadi. Men to'yga bormasam, men nima qilaman pul to'lab? Imkonim bor, lekin o'sha televizorga chiqishga ehtiyojim yo'q. Yo, noto'g'ri tushuntirdimmi? Yo'q, to'g'ri. Men hozir o'zimni fikrimdagi, o'zimni hayotimdagi narsani aytayapman-da. Imkonim bor, pulim bor, ashlo yozgani, boshqa qilgani, lekin men to'yga chiqmaganimdan keyin nima qilaman u ashulani efirga o'zim pul berib chiqarib. Menimcha ko'proq sabablari shu menda. Chunki hozir men to'yga bormayman. Endi yoshim yoshlarga berdik sahnani, to'yni. Shu Алопа, мен эшиткан тахминларга кўра, рахматли турмуш ўртоғингиз ниҳоятда рахшчи бўлганлари учун санъатни давом эттиришингизни истамаган эканлар. Албатта, бу ҳам бир сабаб, тўғрими? Асосий сабаблардан бири. Ҳа, чунки боя айтиб ўтдимки, 3 йил декреттан кейин ишга қайтдим, ишлаб келяпман, лекин biləsəm oşa paytlərdə hozmasgə adashmasam neçinci illər bo'ladi? Qızım 2004 bolsa, mən ta 2005, 2006, 2007 şu paytlərdə özləri indi toy xidmətlərə barardılar. Mən ham bormadım, bəs etilgan joyə hali adamlar esindən çıxmagan ekan, mən çağırıb qalışgan barıb yurardım. Ana oşa paytlərdə keyin ularni bir toylərdə qanaqadır bir muvozanat boshqacha bo'lib qolganda, bilasizmi? Ey, qo'y o'sha 100 dollarni men senga beraman, uyda o'tirasan deb qolganlar. Ham bolaga qaraganman, ham uyda o'tirganman, ishga borib kelganman, lekin o'sha paytda nob uzun qator turna qator navbat qilib, bir-biri bilan urushgan san'atkorlarni xo'jayinim shuni bir o'ziga ep ko'rmagan. Ep ko'rmagan. Tushuntira oldimmi sizga? Qator bo'lib o'tirishadi, ushbu sarg'ayib o'tirasanmi? Qo'y o'sha 100 dollarni men senga beray degan o'sha paytlarda 2005-2006-yillari shu bo'lib kelgan ko'proq o'zlari xohlamaganlar uyda, uy yumushlari bilan, farzand tarbiyasi bilan uyda g'irt uy bekasi bo'lib o'tirganman. Shu asosiy sabablardan biri shu. Aynan o'sha san'atdan ketishingizga rashk sabab bo'lgan deyiladi. Bu narsani juda ko'p san'atkorlardan eshitganman. Haqiqatan nima deydi, Alloh rahimani rahmatlarga shu qadar yaxshi ko'rardilarki, hammadan qizg'onardilar. Juda ham yaxshi odamdilar. Hatto muxlislardan ham qizg'onardilar deyishadi. Albatta. Bilasizmi, hattoki men mana televiziyada juda ko'p kursdoshlarim faoliyat yuritib ishlab kelishadi. Hattoki shu kursdoshlarim bilan yo tanish bilishlar mana boshqa mendan oldin keyin o'qigan san'atkor kursdosh institutda talabalik paytimizda o'qiganlar bilan ham so'rashga nima qilaman. Endi o'sha paytda men xohlamagandim emas, bilasizmi, o'sha paytda juda endi rashqi ham me'yori yaxshimi deb o'ylardim-da. Lekin hozir mana yoshim borib, mana yoshim kelib, hali yosh ham o'zi aqlli qilib nima deydi? Boshqacha talqin qilar ekansiz hayotni. Yoshda yosh bo'lib, yoshingiz o'tgan sari boshqacha aqlingiz kirib, boshqacha o'sha nima deydi, oq-qora narsalarni o'z yo'liga ajratib olar ekansiz-da, mening nazarimda. Endi to'g'ri rashq qilmagan erkak emas deb ham qo'yishadi-ku, mana xalqimizda shunaqa gap ham bor. Lekin rashqqa o'tda rashqchi ham bu qandaydir ma'noda ruhiy bir qiyinchilikka olib keladi. Men juda qiynalardim, juda ham qattiq haqiqatan rashq qilardilar. Buni mana hozir shunga ham zor bo'lib o'tiribman-ku.
Shunga ham zor bo'lib o'tiribman-ku. Ular aytardilar-da, men nima qilaman? Ishonaman senga, lekin o'rtada shayton bor. Chunki odamlar berdisini aytguncha urib o'ldiradi degan gap bor, bilasizmi? Masalan, sen shunda to'g'ri yo'lda ketyapsan, men bilib turibman, men o'zim seni tashlab ketdim. O'sha paytda misol uchun televizorga ketyaptilar, men bog'chaga qizim bilan shunda tashlab ketardilar, axborot o'qiguncha men uyga o'zim yetib borishim mumkin edi. Yoki ular axborotdan chiqadilar, men kelib turishim kerak, vaqt shunaqa bo'lar-ku endi odam bolani bog'chadan olish kerak-ku. Kimdir ko'rib qolar ekan-da, mana qarang, nimaga faqat meni ko'radi, men bezor bo'lib ketardim. Qanaqa insonlar bor? Ha, Roma aka. Alo, anta yurgan ekanmi gangada? Hozir ko'rib qoldim-da, mashinada o'tib ketyapdim. Odamlar to'g'ri ma'noda aytadimi uni, noto'g'ri ma'noda aytadimi? Onasini emsin. Hozir men seni tashlab ketdim-ku shu gangaga bog'chadan bolani olishga. Men o'qib kelguncha turib turlaring, aylanib turlaring, olib ketaman dedim-ku. Shunaqa edi-da. Endi rashqi ham baribir me'yori bo'lgan yaxshi desa, yo'q, rashq qiladigan odamga u me'yor-peyori hech qanaqa nima deydi? Farqi ham yo'q ekanda. Shu. Men zamonni otash dedim. Otashlar rost ekan. O'tdan olib o'tga soldi. Bardoshlar soz ekan. Sizga ana nima deydi, onsonlikcha aytayotgandek ko'rinmasiz. 20 yil san'atdan ketdim, hozir 20 yildan beri to'y xizmatlariga bormayman. Baribir siz san'atkor bo'lishni orzu qilgansiz. Sizni eng katta orzuingiz bo'lgan va o'sha xalq xizmatida bo'lish, sahnada bo'lish sizni eng asosiy maqsadingizdan biri bo'lgan. Albatta. Onsonlikcha bundan voz kechganingizga achinmaysizmi, aloqa? Endi bilasiz. Masalan, farzand deyapsiz. Farzand Allohga shukr, hammamizda bor. Lekin ishni ham tashlab qo'yish kerak emas. Yo'q. Siz ham bu narsani uddasidan chiqa olardingiz. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Nargiza, men san'atni tashlamadim. Men san'atni ichidaman, ishlab kelyapman. Mana Allohga behisob shukr, o'tgan yili Qo'qon hunarmandlar festivalida maqom blogida chiqib qatnashganman. Undan oldingi yili Shahrisabzda nima bo'ldi? Maqom festivali bo'ldi. Mana bu yerda ham katta shu katta konsertlarda men ishdaman, lekin haligi aytgandek birato'la san'atdan 20 yil ketdi degani emas. Masalan, qarindosh urug'imi to'y hashamlarda nima deydi san'atkorda aytadi-ku, hali topgan gul topmagan bir vaqt piyoz deydimi? Bari san'atkor bo'lganingizdan keyin ular ashla aytib ber, ashla aytib ber deyishadi. Men hali butun umuman 20 yil bitta ham qo'shiq aytmadim degani emas. Men ish faoliyatimni yuritib kelyapman. Qo'limdan kelgan mana konsertlar beramiz, mana ansambllarimiz bilan. Yana o'sha davlat konsert tadbirlarida qatnashib kelyapman. Hech qanaqa bu degani men san'atdan ketdim degani ham emas-da. Albatta, to'g'ri aytasiz. Yakkaxon ijrochilikdan ketdingiz. Ha. Yakkaxon ijrochilik ham bor. Mana hozir Navo kanallarida, mana milliy kanallarda, mana retrolarni yozishgan Navo kanallarida o'zimni yakkaxon ijodlarimda ham Allohga behisob shukr pul to'lamasam-da, lekin meni ham berib o'zim ko'rmayman, ko'p gapirib qolishadi. Voy, mana bugun ertalab ham ishga kirsam, voy, siz Zebo Parida qo'shig'ingizni ko'rib kechqurun eshitdim, zo'r chiqqan ekan. Men baribir o'sha eshitib turaman, lekin nimaga ko'rinmaysiz? Nimaga ko'rinmaysizki, o'sha baribir o'sha oldingi aytgan gapim. Bitta qo'shiqni yozib, har bir kanaldan aylanavergandan keyin, voy, a'lo chiqibdi, bo'lmayapman-da, tushuntira oldim. Lekin men san'atdan voz kechganim yo'q, voz kechish niyatim yo'q, voz kechmadim. Faqat o'sha kliplar qilib, yakkaxon ashulalarimni raskrutka qilmayapman. Chunki bunga menga keragi yo'q, chunki men to'yga chiqmayman. Tushuntira oldimmi? To'yga chiqmaslikni o'zingiz xohlaysizmi? O'zingizda xohish bor, yo'qmi? Yoki qanaqadir nima deydi, o'zingizni noqulay his qilyapsizmi? Yo'q, noqulay his qilib emas, mana aytib aytyapmanki, masalan, qarindosh urug', tanish bilishlarnikida borib ashlayotgan desa aytaman, lekin o'zim o'sha paytlar masalan bir sostav qil oldimizda bir 10-15 ta muzikantlar bo'lardi. Shunaqa ma'noda men to'yga chiqmayapman, lekin masalan to'yga borganingizdagi ashla aytib ber desa, qo'ldan kelgancha jivoy bir kuplet, ikki kuplet aytaman. Masalan, notanish joylarda voy borib qolasiz-ku. U haligi
asosan muzikantlar bilan yoki fonogramma bilan har kuni mashinaga o'tirib olib to'yga borish degan narsa yo'q menda. Tushuntira oldimmi? Biznesga aylantirmagan. Yo'q, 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 unaqa yo'q. Lekin baribir ham xo'jayinim endi asosiy sabab shu xo'jayinim endi bo'ldi ashla san'atni yig'ishtirgan to'yga borishi deb uyga o'tkazib qo'ygandan keyin men ham endi keyin boshlab ketishim qiyin bo'ldi shekilli. Lekin aytayapman-ku, bormadimmi? Az bordim, bir-ikkita joylarga asosan to'yga har kuni mana san'atkorlarimiz boradi-ku, shunaqa ma'noda to'yga chiqmayman, xolos. O'shaning uchun ham hali yo to'yda yo efirda ko'rmagandan keyin nimaga ko'rinmaysiz desa kerak. Keyin hozirgi shou biznes ham shunaqangi bo'lib ketganki, kechirasiz-ku. Men bir kuni shu ayollar nima deydi, salonidan chiqib kelayotganimda shu yerda o'tirsam, ikkita qiz shoshilib-shoshilib, oltiga deyilgan chiqib ketdi, orqasidan gapiryapti ettagi masterlar. Bular qo'shiqchi deya tandizmi, aloqa deyapti. Yo'q dedim. Bular san'atkor-ku, to'yga borishadi-ku. Vaholanki u qiz o'sha yerda ishlaydi. Qanaqadir bilmayman, nima ish qilar ekan. Ular soat 6 da mashina kelar ekan, chiqib ketar ekan. O'sha kimlandir fonogrammasiga tur berar ekan-da. Bek vokal. 60 mingmi, 80 mingmi, ularning stavkasi bor ekan. Men bundan keyin boshqa so'z demasam ham tushundingiz menimcha. Tushuntira oldimmi? San'at shunaqangi arzon bo'lib ketgan. Bu bizni san'atkor, professional san'atkorlarimizga emas bu. Hozirgi san'atkor ham deb bo'lmaydi-da ularni. Ularni san'atkor, ashrochi ham deb hisoblamayman men. Endi bu nimasi endi? Kechirasiz-ku, men bu gapni 3-4 marta aytganman. Oldin shu gaplarimni meni xo'jayinim gapirib yurardi. Men hozirgi gapirmoqchi bo'lgan. Nimaga? Masalan, men Nargiza, men yoki siz borib, men grudni xirurgiyaga boraman deyman, operatsiya qilaman, yurak operatsiya qilaman. Nimaga men demayman? Tushuntira oldimmi? Nimaga bizning kasbimiz shunaqa arzongaroq bo'lib qoldi? Bu kasb, bu ashulachilik, bu xonanda, bu qo'shiqchilik, bu kasb biz uchun kasb, bizning nonimiz bu. Da? Nimaga mana ukamiz operator bola bu yerda o'tiribdi-da, men borib samolyot haydayman, vertolyot haydayman demaydi? Hayday olmaydi ham. Nimaga bizikini aytib ketishaveradi yoki kimnidir ovoziga borib ashli etaveradi. Bu juda achinarli hol bu. Juda ham achinarli hol. Shu gaplarni xo'jayinim aytardi. Nimaga men operatsiya qilaman, men vertolyot haydayman demaydi san'atkorlar yoki boshqa kasb egalari. Nimaga kim bo'lsa tiqilib bilgan bilmagan kelaveradi. Men xonandaman. Yana ular bilasizmi qanaqa? Ularda na tarbiya bor, na bir nima deydi, bir etika, estetika degan narsalar ham yo'q-da ularda. Men bularni bemalol aytishga qo'rqmasdan aytaman, chunki men hozir ularga bir konkurentlik joyim yo'q. To'yga borib, uni to'yini olib qo'yadigan joyim yo'q. Shu to'ydan pul topish ekan deb shunaqa bo'lib ketgan. Xullas shunaqa arzon bo'lib ketib qoldi. Ana o'shanga, lekin bo'pladi san'atkorlarimiz ham. Normal, chunki san'atkorlarga qiyin. Hozir aytib o'tganimdek, Nargizaxon san'atkorlar bitta qo'shiq yozadi. Studiyasi bor uni, kerak bo'lsa kompozitori bor, aranjirovkasi bor, syomkalari bor, buni ideyasi bor, va hokazo, hokazo ko'p-ko'p sanalaverar. Buni yana efirga berasiz. Yana nimaga san'atkorlar palon dollarga to'yga borishadi? Uni atrofidagi odamlarchi? Uni efirga ketayotgan nimaga sen o'shani to'yga aytyapsan? Palonchi Pistonchiyev yoki Palonchi Pistonchiyevani nimaga to'yga aytyapsan? Chunki hozirgi reytingi zo'r. To'g'rimi? Reytingi hozircha to'ygachi bilasizmi? Shinavandalar emas. Shinavandalar aytilmayapti. Masalan, yaxshi ko'rgan reytingi baland, reytingi bor san'atkorlar. Kim kepti palonchi degan. Kim kepti desa palonchi, men nomlarini aytmay, palonchi o'zi palonchi pistonchi boryapti xolos Toshkentda to'ylarga, misol uchun ma'lum bir restoranlarda to'y bo'ladi, shunaqa. Tushunarli. Alloh taolo qizingiz san'atni davom ettirishiga qarshilik qilasizmi yoki qilmaysizmi? Bilasizmi, Nargizaxon meni qizim, chunki siz ayol san'atkor bo'lganingiz uchun aynan shaxsiy hayotda baribir ayol hisoblashadi-da, san'atkor. Ayol san'atkor hisoblashadi, erkak balkim hisoblashmas. Bilasizmi? Men ona sifatida tushungan ona sifatida qizimni o'zini xohlagan kasbida ketishini xohlayman. Lekin ayol san'atkor sifatida xohlamayman san'at yo'ldan ketishga. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, bizni O'zbekistonda, bizni mentalitetimizga
barbi ayol ona. Ayollar ayolligicha qolish kerak-da, bilasizmi? Buni juda ko'p o'zini bir nima bo'lim-bo'limlari bor-da. Ayol san'atkor sifatida qizimni san'at yo'lidan ketishiga qarshiman, lekin baribir bilmayman. Qizim Nargizaxon, meni qizim Glier nomli musiqiy maktabda 4 yil fortepiano bo'limida o'qigan. Keyin shu barmoqlari kichkina-kichkina bo'lgani uchun boshqa musiqa asbobiga o'tkazib yuborishayotganligi uchun ketib ketganmiz. Chunki boshqasini xohlamagan. 4 yil, 2 yilida butun maktablar aro birinchi o'rinni konkurslar bo'lar ekan, hech kimga bermay yurgan, juda ham chiroyli, juda ham kelajagi porloq edi. Faqat fletaga yoki bir estradaga o'tkazamiz deganda adasi ham men ham qarshilik qilganmiz. Chunki qizimni o'zi ham u faqat fortepiano chalishni xohlagan. Shu endi unda 5-sinfda, 4-sinfda, 4-sinfda уже konsertlar chalish kerak, orkestr bilan, boshqa bilan. O'shanga uni endi fortepiano ham o'ziga yarasha qonun-qoidalari bordi. Masalan, o'sha barmoqlar klavishga yetmagandan keyin konsert chalish mumkin emas. Qizim shulardan kuyib ketgan. Nimaga men chala olmayapman, barmoqlarim o'smayapti deb shunaqa bo'lib ketgan. Hozir boshqa oddiy maktabda o'qiydi. Endi kim biladi, bu hozirgi yoshlarni bu o'zini o'ylagan, o'zini xohlagan kasbidan qaytarsangiz ham bir qanaqadir buni anaqasini nima deydi, qanotini sindirib qo'yishga ham odam bilmayman, qo'rqaman. Lekin bari ko'proq san'at sohasidan ketish niyati bor qizimni. Umrlari uzoq bo'lsin. Alapa, bugungi suhbat orqali nima deydi, dardlaringizni yangilagan bo'lsam, ko'yningizni biroz og'ritgan bo'lsam, avvalambor uzr so'rayman sizdan. O'zimni nomimdan ham. Mana shu savolni so'rang sizdan, iltimos degan muxlislar nomidan ham. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Allohdan tilab olgan farzandingiz bor. Mana shu farzandingizni ilohim rohatini ko'ring. Rahmat. Dadasi ko'ra olmagan baxtni sizga ko'rish nasib etsin. Rahmat. Ilohim, sizni ham, farzandingizni ham va atrofingizdagi barcha yaqinlarni umrlari uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Bilan faqat yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat. Yakunida men ham bir gapirmoqchiman. Nargizaxon, ko'p narsalarni so'radingiz, olib keldingiz, lekin men ham uzr so'rayman sizdan. O'sha joyga kelganda keling shuni gapirmaylik dedim, shu joylardan uzr so'rayman. Men qurollangandim, siz mendan ham kuchliroq himoyalangan ekansiz. Himoyalan. Yo'q, shunaqa bo'lib qoldi, chunki xohlamadim menga tegishli bo'lmagan narsani shaxs to'g'risida gapirmay qo'ya qolay dedim. O'shaning uchun sizdan ham men ham uzr so'rayman. Rahmat. Taklifinglar uchun, eslaganinglar uchun. Muvat video bizani yoshligimizdagi biza hamkorlikda birga ishlagan kanal. Kattakon rahmat. Sog'-salomat bo'linglar, ishlaringizga rivoj. Hamisha shunaqa muxlislar yuragidan joy olib, bu ko'rsatuvingiz yo'qolmasin. Bardavom bo'lsin. Rahmat katta. Rahmat, sog' bo'ling.